Assalomu alaykum. Kaboblarni hamma turini yeb ko'rgansiz-ku, o'zgachasini xohlayotgan bo'lsangiz, unda bu retsept siz uchun. Videoni saqlab qo'yib oxirigacha ko'rsanglar, tayyorlanishini o'rganib olasiz. Birinchi bo'lib gulkaramni videoda ko'rsatilganidek bir xil hajmda bo'lib olib, tuzli suvda 5 daqiqa qaynatib, usti qurigungacha sovitib qo'yamiz. Sovib turgungacha gulkaramni yana ham mazali va pishganda chiroyli qiladigan marinad tayyorlab olamiz. Suv yog'iga ozroq dumba qo'shib eritib, videoda ko'rsatilgan mahsulotlarni qo'shamiz. Dumba yog'ini yoqtirmaydiganlar qo'shmasanglar ham bo'ladi. Marinadning to'liq retsepti, proporsiyalarini opisiya va kommentariyada to'liq yozib qoldiraman. Gulkaramni sixlashda muhim joyi qattiq joyini yon tomondan sixlasanglar tushib ketib qolmaydi. Mushularim bolalarda tez kunlarda ichinglardan kimgadir sovg'a qilaman. Gulkaramlarni sixlab bo'lganimizdan so'ng qo'riga qo'yib, hamma tomoniga tayyorlab olgan marinadimizni surtib chiqamiz. Marinadda dumba yog'i bo'lganligi sababli xuddi boshqa kaboblar kabi tutab, tutunni mazasini o'ziga olib, juda ham mazali pishadi. Bu safargi retseptda go'sht bo'lmaganligi sababli o'zim ishongan mazali Rozmetov go'shtli mahsulotlarni kesib, mehmonlar uchun tayyorlab qo'ydim. Gulkaramdan kabob tayyorlab ko'rish g'oyasi kelganda boshida qanaqa chiqishiga o'zim ham qiziqdim. Tayyorlab ko'rganimdan keyin menga juda ham yoqdi. Mazasini aytadigan bo'lsam, birinchidan chaynalishi juda ham yoqimli, mayin. Ularni qizarib, tutunni mazasini olganligi uchun yeganingizda gulkaram deb o'ylamaysiz. Shu videoni yaqiningizga jo'natib qo'yib, gulkaram olib borsangiz, sizga ham xuddi shunaqa tayyorlab berishlari mumkin. Video foydali bo'lgan bo'lsa, bitta like aymasangiz xursand bo'laman.